kimyoviy muvozanat yetmish ikkinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish to'qqizinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi quyidagi azot vodorod va ammiak hosil bo'lishining demak temperatura va bosimga bog'liq grafikgi tasvirlangan azot plus vodorod hosil bo'ladi ammiak ushbu reaksiyani grafiki berilgan endi ushu ma'lumotlardan foydalanib reaksiya unumi kamayishi uchun bosim va temperaturani qanday o'zgartirish kerak temperatura demak t uch eng katta temperatura t ikki t uchdan kichkinaroq temperatura t bir eng kichkina temperatura demak aytaylik t uch uch yuz bo'ladigan bo'lsa t ikki ikki yuz bo'ladigan bo'lsa t bir yuz endi bu yerda unum berilgan yigirma qirq oltmish sakson yuz foiz temperatura t da unum eng katta ya'ni eng kichkina bo'lgan paytda temperatura unum eng katta unum temperatura oshishi bilan kamayib boryapti demak temperaturani qanday o'zgartirish kerak unumni kamaytirish uchuna temperaturani oshirish kerak demak b ni oshirish kerak bo'ladi endi a ni topishimiz kerak bosimni qanday o'zgartirish kerak unum kamayishi uchun bosimga qaranglar mana yuz ikki yuz uch yuz to'rt yuz besh yuz ketyapti ya'ni bosim oshishi bilan unum ortib ketyapti masalan mana t birga qarasanglar bosim nol bo'lgan paytda unum nol bosim yuz bo'lgan paytda unum aytaylik qanaqadir qirq bosim ikki yuz bo'lgan paytda unum aytaylik oltmish bosim uch yuz bo'lganda unum sakson to'rt yuz bo'lganda unim saksonda ham balandroqda besh yuz bo'lganda bundan ham balandroqda demak bosim oshishi bilan unum ortyapti bunda ham xuddi shunday bosim oshishi bilan unum oshyapti temperaturadan qat'iy nazar b bosim oshishi bilan ushbu nimada tenglamada unum oshadi endi unumni kamaytirish uchun bosimni kamaytirish kerak demak a ni kamaytirish kerak ya'ni bosim qancha kam bo'lsa unum shuncha kam bo'ladi a ni kamaytirish kerak b ni oshirish kerak degan javob olamiz kamaytirish kamaytirish oshirish bu d de variant ekan